Assalomu alaykum, musofir yurgan aka-ukalar. Navbatdagi reysimiz Nijniy Moskva, Kazan. 8-may 2026. Duo qiladigan bormi yo'lga? Tog'a, omin. Yo'llarimiz bexatar bo'lsin, salomat hammamiz. Amin. Yetib olinglar, Allohga omonatsizlar akalar, yaxshi yetib olinglar. Iloyim o'ylagan maqsadinglarga ertaroq yetib, oilanglarga sog' salomat qaytib kelinglar akalar. Konditsioner ishlayaptimi? Hamma sharoitlar bormi? Hozir zaryadkani ham yoqib beradi. Hamisha xizmatlardamiz. Akalar, har seshanba, juma reyslarimiz bemalol telefon qilasizlar 77 70 nomerlarimizga. Avtobuslarimiz har bir yo'nalishga bor. Kazanga, bemalol telefon qilasizlar, hamisha xizmatlardamiz. Kazanga, Nijniyga, Moskvaga, Sankt-Peterburg hamisha xizmatlardamiz.